Dünyanın ko'plab davlatlarida, shu jumladan mamlakatimizda ham koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish jadal sur'atda bormoqda. Bugungi kunda yurtimiz iqtisodini bir maromda saqlab turish va xalq manfaatlari yo'lida respublikamizdagi yirik korxonalar og'ir, murakkab vaziyatga qaramasdan bir soniyaga ham to'xtagani yo'q. 3 aprel kuni davlatimiz rahbari boshchiligidagi o'tkazilgan video selektorda ta'kidlanganidek, tadbirkorlar va ishlab chiqarish korxonalari hech qachon e'tibordan chetda qolishi mumkin emas. Mana o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz, mamlakatimizdagi yirik korxonalardan biri Olmaliq kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati xodimlari bugun ishda. Siz esa uyda qoling. Do'stim, hamkasblarim, biz sizlar uchun ham ishdamiz. Siz uyda qoling. Xalqimiz farovonligi uchun. Mamlakatimiz ravnaqi uchun biz ishdamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Bolajonlarim, biz sizlar uchun ishdamiz. Karantin qoidalariga amal qilgan holda ko'p sonli mis eritish zavodi xodimlari mehnat faoliyatini davom ettirmoqda. Do'stim, sen uchun. Bolam, sen uchun. Onajon, siz uchun. Hamkasbim, sen uchun. Biz siz uchun bugun ishdamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Bugungi murakkab vaziyatda karantin qoidalariga amal qilgan holda yurtimiz iqtisodiyoti, xalqimiz farovonligi, yaqinlarimiz salomatligi, farzandlarimiz kelajagi uchun zavod ishchi xodimlari ishlab kelmoqda. Bugungi murakkab vaziyatda uyda qoling.